assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari va aziz yurtdoshlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz kanalimga подписаться qilish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin bu sizga bizning keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi подписаться qilganingiz esa bizga katta motivatsiya beradi albatta bizni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddaman sizlar bilan doktor sabirov unda boshladik azizlar bugungi mavzuimiz ayollarning e eragen ya'ni lazzatlanish nuqtalari haqida bo'ladi agar kimda kim o'tgan kim, videoroligimni ko'rmagan bo'lsa uni kanalimga o'tib ko'rishi mumkin u yerda erkaklarning lazzatlanish nuqtalari haqida gaplashib o'tganmiz albatta bu nuqtalarni boshlashdan oldin ayollarni orgazm haqida gaplashishimiz kerak albatta ayollarni orgazmi ikki xil bo'ladi fiziologik va psixologik endi bu ham har xil ayolda iндиvidуалni bo'ladi ya'ni ba'zi bir ayollar faqat fiziologik orgazm yoqtirishsa hox, ba'zi birovlar esa psixologik orgazm xohlashadi ba'zi birovlar esa ikkalasini ham fiziologikni ham psixologikni ham shuning uchun buni bilish uchun ayolingiz bilan maslahatlashib undan so'rab qanday orgazm va nima qilsa yoqadi shuni bilishingiz kerak bo'ladi albatta bu ayol bilan maslahatlashib unga nima yoqadi nima yoqmasligini bilish jinsiy aloqa payti bir biringiz bilan yaxshi aloqani va orgazmni his qilishda katta rol o'ynaydi endi nuqtalarga keladigan bo'lsak erogen nuqtalar albatta buni hozir tepadan pastga qarab aytib o'tamiz birinchisi bosh ha albatta boshni u yerni massaj qilish u yerni siypalash hisni ya'ni ehtirosni oshiradi keyingisi bu quloqlar albatta quloqlarni mayinlik bilan tishlash u yerlarni sipalash bu hisni oshiradi albatta hammamiz yaxshi biladigan keyingisi lablar lablar u yerda o'pishish u yerni maylik bilan tishlash bularni hammasi ehtirosni oshirishga yordam beradi va orgazmga yaxshi erishish uchun va tez erishish uchun katta qadam bo'ladi keyingisi bo'yinlar ha bo'yinlarni aloqa payti ya'ni aloqani boshlashdan oldin massaj qilish u yerni sipalash hissni ya'ni jins aloqaga bo'lgan qiziqish hissini oshiradi keyingisi hamma erkak biladigan yer albatta bu ko'krak albatta ko'krak sohasini siypalash u yerni massaj qilish u yerni qisib qo'yish bular ham yiragi nuqta hisoblanadi keyingisi bu qorin va kindik atrofi albatta bu yerni birinchi shu yerdan boshlashni maslahat bermayman sababi bu ko'pchilik ayollarga yoqmasligi mumkin ya'ni u yerda bu ko'pchilik ayollarga qitiqlanish hissini olib kelishi mumkin shuning uchun ham albatta tepada aytib o'tgan nuqtalardan keyin hissni e, oshirib olgandan keyin ehtirosni oshirgandan keyin u yerga o'tsa bo'ladi lekin e, birinchi shu yerdan boshlashni maslahat bermayman keyingisi bu albatta dumbalar ha u yerni yaxshilab massaj qilish qisish ehtirosni judayam oshirib yuboradi keyingisi bu sonning ichki tarafi sonning ichki tarafi albatta jinsiy organlariga o'tishdan oldin shu yerdan boshlagan ma'qul sababi u yerni siypalash u yerni massaj qilish qisib qo'yish bu ehtirosni judayam oshirib yuboradi keyingisi hamma biladigan joy bu klitor albatta u yer judayam ehtirosga boy bu yerni stimulyatsiya qilish taxminan sakson foiz statistika bo'yicha sakson foiz ayollarning aytishicha u yerda stimulyatsiya qilish orgazmni tez kelishiga olib keladi shuning uchun ham bu yerda birinchi navbatda masalan erkak orgazm his qilib tugagandan keyin ayoli orgazm hisi qilmagan yani bo'lsa u yerni stimulyatsiya qilish ayolni orgazmini tez keltiradi keyingisi g nuqta ha bu g nuqta haqida ham aytib o'tishim kerak bu qinning old devorida besh olti santimetr chuqurroqda joylashgan bo'ladi albatta bu nuqtani stimulyatsiya qilish uchun har xil pozalar bilan ya'ni aloqa payti har xil pozalar bilan aloqa qilish jin nuqtani stimulyatsiyasiga va orgazmni tez kelishiga yordam beradi mana azizlar ayollarning erogen nuqtalari haqida ham bilib oldingiz lekin sizlarga maslahatim albatta jins aloqa bo'yicha ayolingiz bilan maslahatlashib unga nima yoqadi nima yoqmaydi qanday pozalar qilsa yoqadi yoki yoqmaydi qayerda massaj qilsa yoki teginsa yoqadi shuni so'raganingiz ma'qul sababi siz qilayotgan harakatlar unga yoqmasligi mumkin shuning uchun bir biri bilan kelishmovchilik kelib chiqishi mumkin albatta shu kelishmovchilikni oldini olish uchun bir biri bilan maslahatlashib nima yoqadi nima yoqmasligini bilgan ma'qul azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa sizlardan albatta layk like, kutib qolaman fikrlaringizni kommentariyada yozishingiz mumkin albatta sizlarga yana shuni aytib o'tmoqchiman keyingi videoroliklarimiz qanday mavzuda bo'lishini xohlasangiz komentariyaga yozib qoldiring albatta o'qib keyingi videoroliklarimizni ham shu siz aytgan mavzu bo'yicha qilishga harakat qilamiz bizdan uzoqlashmang xayr salomat bo'ling